Ertangi muvaffaqiyatni bugungi to'g'ri tanlovimiz belgilab beradi. Bugun biz har kim o'z muvaffaqiyatiga erishish yo'lini topishi, tanlagan sohada rivojlanishi mumkin bo'lgan imkoniyatlar davrida yashayapmiz. G'oyalar orzu izlanishlardan yaraladigan va haqiqatga aylanadigan davr. Bugun yurtimizda har bir ishbilarmon davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan, yangi tanishuvlar, yangi hamkorliklarga yetaklaydigan, kichik biznes yangi bosqichlarni zabt eta oladigan va har bir tashabbus tenglanib imkoniyat beriladigan davr. Va bu imkoniyatlarni amalda qo'llash uchun biz to'g'ri qaror qabul qila olishimiz kerak. Bugun har birimiz o'z kelajagimizga, taqdirimizga va iqtisodiyotimizga ijobiy ta'sir o'tkaza olishimiz mumkin. Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi.